Ana hozir biz kastingning 2-chi kunidanmiz, lekin men kutayotgan ishtirokchilar hali hamuz kelgani yo'q. Men mana biz bugun 360 ga yaqin ishtirokchilarni qabul qildik. Hali ham kutmoqdaman yaxshi ijodkorlarni, havaskorlarni emas. Nima deydi? Ko'ngli to'ladigan ijro eshitganim yo'q hali. Siz kech keldingiz. Boshiga biz kiyamizga zo'r bolalar ko'p edi. Yaxshi bolalar ham kelgan. Hamma ishtirokchiga omad tilaymiz. Kasting jarayonlari to'g'risida aytsam menga yoqmayapti. Chunki bolalar nimagadir juda ham sust, keyin tayyorgarliksiz kelishyapti. Lekin qizlar juda ham kam, bolalar rosa ham ko'p. 4-mavsum 3-mavsumga qaraganda yana ham omadliroq bo'lish kerak. Hammaga omad.